Selila. Selila bola, alaykum. Bulga choki. Nech pul berasizlar? 5000 so'mdan ketyapmiz har kuni. Kech qismi ham boshlandi, 10000 so'm beraveringlar. To'g'ri, shuncha pulimiz yo'q-da. Va 2 kishi ekansizlar, 10000 so'mdan beraveringlar. Gaz benzin problemi bo'lyapti hozirgi kunda. Chiq o'rta sovuq ketdi. Juda ham sovuq ekan, yaxshi bo'ldi. Maga bolalar charchashlar yo'qmi? Past sekin. Alana qaytyapsizlar. Tov qishdan oshnam bilan do'stim bilan. Hozirgi kunda bilyapsizlar, gaz benzin o'ta qimmat bo'lib ketib. Hozir 1 minut ha. Aytgan ishini qilib qo'ydim, qizlarni topib qo'ydim, mashina dachani ham gaplashib qo'ydim. Endi bundan buyog'iga gap qilmasak bo'lmaydi. Ha. Hop, mashina hop, telefon qilaman. Qay ketyapsizlar, bolalar lekin. Yo'q, aka, nima deganingiz bu, aka? Kayf maligini bilasan. Puling bo'lsa, hamma kayf tuxlasan. Kayf maligini bilasan o'zi? Kayf? Kayf nimaligini bilamiz. Sigaret chekasan? Biz sigaretga qarshimiz. Ol, aka. E bu sigaret kaybını bilişmese nima qilib yurishsa? Kayfni bilamiz, aka. Kayf nimaligini tushuntirib bera olaylik, yaxshisi. Nima u kayf? Biz uchun kayf qalbimizdagi iymon. Kayf? Biz nimadan kayf qilamiz? Bizni yaxshiligimiz orqali kimdir gapirsa. Eng zo'r lazzat bu bizni ota-onamiz bergan tarbiyasi. Ota kayf qilish u vashi mazza, uchun kayf qilish. Kechira qo'y, to'xtatib yuboring iltimos. Hali yetib keldingiz manzilingizga? To'xtatib yubora qoling iltimos. Qolaylar. Bo'ldi, o'zingizlar bilasizlar. O'rta tushamiz, yaxshi tushamiz. Sizda qavodan ko'rmayapsiz. Yo'l haqqini bermaysizlarmi? Yo'l haqqi. Ibodat qiling. Nima qilib qo'ydim, bularni gapida jon bor edi. Anta hurrun wara'a sudur. Aghi anta hurrun bitilka alquyud. Ila kunta billahi musta'sima. Famadha yadhiruka kaydul abid.